Nima? PUBG Mobile tekinga sovrinlarni tarqatyapti. Salom do'stlar, sizlar bilan Hero PUBG. Sovrinlarni tekinga olish uchun biz tadbirlar bo'limiga kirib olamiz. Tadbirlar bo'limiga kirib olganimizda pastroqqa tushsak, ish yuborish tadbiri degan bo'lim chiqadi. Biz u yerdan yutuqli o'yin kirish uchun hoziroq ish yuboring degan buni tanlab olamiz va biz yuborish havolasi degan joyga yasagan videomizni ссылка sini joylashtiramiz. Eslatma: yasagan videongizda PUBG X Naruto hashtagi bo'lmasa, bu sizning yuborishingiz hisobga olinmaydi. Pastdagi taklif kodiga esa hech nima qo'shish shart emas. Ish joylashtirilgan platformaga esa qaysi platformaga videongizni joylashtirgan bo'lsangiz, ana shu platformani tanlab olasiz va pastdagi to'rtburchakchani ezamiz. Ish yuborish tarixida esa biz yuborgan ishlar chiqadi.